bizi o'sha tadbirkorlar bozorga, o'sha savdo nuqtalariga deylik, kimdir bozorda, kimdir supermarketda, kimdir tam nima deydi, savdo markazlarida sotadi. O'sha joylarga chiqib, mijoz sifatida o'zining do'konlariga kirib tursin. Kirib turib, agar uni sotuvchilar tanimasa, sotuvchilar bilan bir gaplashsin. O'zini aytaylik, o'sha yerda mahsulotini sotib olayotgan mijozlar bilan gaplashsin. Nima yoqyapti, nima yoqmayapti? Oddiy savollar. Bu yerda bir qanaqadir super savol bo'lsa-ki, men bersam degan narsa yo'q. Ko'p holatlarda oddiy, ya'ni biznesni qilishni soddalashtirishimiz kerak. Oddiy narsa o'zi. O'sha oddiyni qilmaymiz. Ya'ni tadbirkor chiqib, onda-sonda o'zi uchun bozorga chiqib, savdo nuqta oddiy o'zini iste'molchilar bilan, mijozlar bilan kichik suhbat qilsa bo'ladi. O'sha suhbatlarda o'zi ham ko'p insightlar beradi. Ya'ni nima sizga yoqyapti? Qanchadan beri olyapsiz mana shu bizning mahsulotni? Nima uchun mana shuni olyapsiz? Va nima yoqmayapti? Nimani yaxshilasak ko'proq olasiz? Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Yo'q, qilmaymiz. Nima uchun qilmaysiz? Nima o'zingiz olasizmi, qilmaysiz? Tavsiya qilish darajasida yaxshi emas, lekin o'zim iste'mol qilish darajasida yaxshimi? Nima muammo? Muammosini agar so'raversa, o'zidan o'zi sekin sekin chiqaveradi insaytlar. O'ziga ham yoqib qoladi. Ha.